Eng yaxshisi o yerga berish niyatingdan yo'q. O yerga borsang, qaytib kelanmasliging mumkin. Menga amal yo'q bova. Bo'ynimda sirtmoq bor. O zaharlanib o'libdi. Bakil xatarlik. Ali, bu yerdan tezroq kelsak bo'ladi. Ularning orsidagi birsini yilon chiqib olibdi. Qaranglar. Avuq qumda o'zining ustida bir ko'z yinib o'tdi. Hey, bir ashapini oldinglarmi? Biz jasad burgilarining orsida qopdik. Qatayli! Ular beni ko'pga. Qatayli! Qatayli! Tez bo'linglar. Beşimning og'irlig'iga qaramay bir qoch tomoqni zo'rlab yeyitib, bovayning yiniga qarab yurib ketdim. Ammo u bugun chiqmagan edi. Afsuslangan holda qaytiqchidan so'rab beqish uchun uning yiniga qarab maqdim. Ha, kasila ukam, kasila. Obdan turdilar. Mana ma o'rinda o'tasizlar, kasila. Ha, obdan aka, obdan. Qaytiqda birini bering. Beshim bakli og'irdi-ku. Ishkim bo'lmasimi? Az tulu payda bermasa, Sodiga degandan gap chiqmaga tas bo'lg'ashqa bir qoch qaytiqni buyurtdim. Ha, issiq o'tmaganda? Bak diqqat qilsalar juma, ukam. Mush necha kun havo bak issido davatida. Oqshom denshidim ashta davatida qaylislar. Bir qoch qaytiqni oldimga qo'yg'ash, u shundoq deb so'zlab ketdi. Shunda o'xshaydi aka. Demisimi bak isib ketdi. Qaytiqni ikki qo'shiq ishkandan keyin yo'lning nerini ko'z tutib so'rdim. Hey, aviyada o'ltirdigan yilqi cho'ng odam chiqmadimi nima aka? Chiqdi. Yarim soatning oldida bir necha ratlik kiyingan odam kelib, birdan paranglashib ketib qolishdi. Ha, ularning ketishi bilanla umi narsa keraklarni yig'ishtirib ketib qoldi-ku. Soqchi emas-ku aka. Uningdan pichirlab so'rdim. Kalamga, ya'ni chigish xiyollar kirgili turdi. Qaraganda bu odamning xaridorlarimi xeyli bodaq qilamdi nima? Bilmadim juma. Menmo shundamikin dedim. Ammo ularchu shunda qizg'in paranglashib ketib qolishdi deyman. Ha, qanchalik vaqt bo'ldi? Ish qilib 15-20 minut bo'lgandi. U buvayning qaysi taraf turdig'ini bilamsiz aka? Shu oyoq mahalla tarafga mang'inni ko'rman-ku. Shu tarafdamikan? Qayda biroz so'da qilib boqay degan o'xshamamsiz. Uning savoliga javob qaytarmay, qaytiqning pulini berib, u ko'rsatgan tarafga qarab yugurdim. Ola hazal 15 minut mangdimg'u deyman. Qarzi ko'rnaymi demaydi. Yana ozroq mangay, ushrab qola. Yo'lning chetida o'ynayotgan 13 yoshli atrofidagi bir boladan so'radim. Hey, ukam, bu yerda koni chiroq, qochquchlarni sotadigan buvay bormi? Ha? Bag'u deyman. Qayerda o'ltirdi ukam deb bera? Oldimizdagi ko'chadan so'lga burilib 5-600 metr mangsangiz bir askoy bor. Shu yerda o'ltirdi-ku deyman. Ha, rahmat ukam. Bola bilan xo'shlashib, uning degini bo'yicha mahalla ichiga burildim. Rost degandek, mahalning ishkirdirak bir koni uy turadi. Garchi uy konrab ketgan bo'lsa-mu, pokiz ratlik ko'rinadi. Uyning ichi qorong'u bo'lsa kerak. Kech kirmasimi, g'uva chiroq nuri ko'rinib turadi. Asta eshikni chekdim. Kim o? Uyning ichidan bo'sh anglangan ovozdan shu bovoy ekanligini tanib oldim. Men tunaga yaymingiz kelgan bola. Siz bilan ko'rishay degandim. Bu yerga kelmasang bo'ladi. Qaytib ketgan. Mening xo'shlig'im yo'q. Zardi bilan aytilgan bu so'z og'rib turgan beshimni texmi qo'zg'atdi. Eshikni ochmay qaytib ket deginiga ochchig'im shuncha kasimi, o'zimni bosmoqdan boshqa amal yo'qdi. Oxir bo'lolmay so'z ochdim. Siz qumliqning ichiga kirgan shundaqmi? Tuyuqsiz eshik ochilib, chaqalliq bilan eg'izimni etib oldi. Bu ishdan o'zimni cho'chib ketdim.
demak, umi boshqalarning bilib qilishidan ansirgan gap. Ko'zimning quyrug'ida ikki tarafimga qarab, odam yo'qligini ko'rib, yuragim joyiga tushdi. Umi ikki tarafga qarab yetib, eg'izimni to'sib olgan qo'lni tushirib oldi-da, uyga boshladi. Uyning ichiga kirishimgila shunda g'alit puroq burnimga urildi. Bu sesiq puroq emas, balki hech qachon purab boqmagan bir xil xush puroq edi. Degina, mening qumliqning ichkarisiga kirganimni qandoq uqding? U yana burunqidek tamkinlik bilan so'z boshladi. Uning bayamqi so'q alpozdan asarmi qolmagan edi. Qo'lingizdagi o'ziga qarab uqdim. Udulli aytgan so'zimdan u hayron qoldi bo'g'ay, ko'zimga birdam tikilib qarab o'tgandan keyin so'z boshladi. Qaraganda, xeyli kasb ahlidan ta'lim olibdikansan. Bo'lmasa bu yeshingda oliy maktabda o'qimay, shu qag'ishga uchirgan ishni qilib yuratdingmi? Uning deganlarining haqiqatan asosi bor edi. Haqiqatan bosh odam emaskan. Amal yo'q bova. Turmush ochliq dardini tatib cho'ng bo'lgan mendek bolaga mushu ish chiqqaniga shukr deyman. Qaraganda sizmi odatdagi odam emaskansiz bova. Uzun bo'ldi. Bu ishni tashlag'ili uzun bo'ldi. Bir putum go'rga sangilaganda nima qilaman? Shu mali ko'ydan yig'ib olgan eski tuskilarni setib kun kechiryapman. U shundoq deb tomga tirib qo'ygan jozni ko'rsatdi. Menmi qiziqib jozdagi narsalarni ko'rgach so'z boshladim. Bu koni misqochlarni kim oladi bova? Bu koni chiroqlarmi o'yladi bog'u? Bir misqochni og'ash dedim. Turmushingiz hargiz bu nechtal tumir tasak bilan o'tmas. Men shundoq degancha qo'limdagi misqochni ishora qilg'ach joyiga qo'yib qo'ydim-yu, tuyuqsiz chiroq nurda g'uva parqirab turgan qochini qayta qo'limga ilib sinchilab qaradim. Hayronlikda yana birini ilib qaradim. O'xshash yana qo'yib uchinchisini ilib qaradim. Bumi o'xshash? Yo'q, bu mis emaskan. Oltinkan. To'g'ri. 100% jazmlashtira olaman. Bu ko'ni qochlarga xeyli uzoq yillar bo'pti. Kirlishib qolgan bo'g'ashqa g'uva chiroq nurda xuddi misdakli ko'rinib turadi. Qo'limdagini qo'yib, to'rtinchisini ilishimga buvay qaqoqlab kulib etdi. To'g'ri ko'ding balam. Oltin. Bu qayrning gapiga ishonmadimmi yoki o'zimning sezgisiga ishonmadimmi? Qochini ilib, chiroq tuviga opirib, texni sinchilab qardim. Xato emaskan. Oltinkan. Bu qochining buncha uprab, ko'nirib ketganiga kamida 2000 yil bo'lgan edi. Ustiga hech qachon ko'rib boqmagan yoziqda ikki qurli so'z o'yilgan. Ammo sinchilab qarsam, xat keyin o'yilgan edi. Hargiz oltin qochi yasalgan vaqt bilan tang o'yilmagan. Shuncha go'harni mushu eski uyda besib yetib, yo'qab ketishidan ansirmadingizmi? Hayronlik bilan so'radim. Chunki bu qocha qumliqdan chiqqanligi rost bo'lsa, o'xshash eg'irlikdagi oltindilmi necha hassa, hatto necha 10 hassa ortiq pulga yaraydi. Lekin bu oltin tursa, qandoqmi baho qo'yg'ili bo'lsin? Buningdan birini satsa, bir umr podshohning kunini ko'ra bo'g'idi. Bu yerda bir emas, 7-8 bor tursa, odam o'ylashqimi paytinolmaydi. Agar niyati buzilgan birasi o'qib qolsa, balam, ba'zi ishlarni sen tex tushunib bo'lmaysan. Mening mush yoshgacha hayot tura olishimmi, mush nech to'mir tasaki bog'liq desam bo'ladi. Nurg'un narsalarni pulga setib olmaysan balam. Uning demi ichiga tushib ketgan edi. Bu holni ko'rib, menmi nima deyishimni bilinmay turib qoldim. Tuyuqsiz hiliqi g'alit puroq kuchli purab ketdi. Qo'limdagi qochini burnimga yaqin akeldim. Dal mushinimdan chiqib etibdi. Bu zodi nimaning purog'ida? Hech qachon purab boqmagan desa? Buning ichidagi
Zodi nimaning purig'i? Nimanda xushbo'y puraydi. Hech qachon purab boqmagan purak ekan. Sana xushbo'y purawatamda. Bovay menga kulimsirab qaradi. Ota-ona mehrini his qilib boqmagan mendek odamga bu kulimsirash xuddi o'z dadamning kulkusidek tuyulib ketdi. Menda hech qachon bundaq sizim bo'lib boqmagan. Shunlashqimi ko'nglim bir xil shodlanib ketdi. Shundaq degan menda beshimni langshitdim. Qani, bu yoqqa kelib o'tir. Sana ba'zi ishlarni deb beray bolam. Men takallufsizla uning yiniga kelib o'tirdim. Qandaq maxfiyatlik chiqib qala deb uning og'ziga qardim. Buningdan bir 200 yil burungi deyman. Seningdek vaqtlarimdi. Nima? 200 yil? Meningdek vaqtingiz? Chaqchaqqa menga bova. Endi bir ishib ketsa 70 ga borganlar. Astag'firullah, ma gapimni bo'lmay to'dayman. Hali ham bir kun iziqmay degandek sanab kelyapman. Uning gapidan eg'izim tuvoqlandi. Endi bu saranqeri yana nima deb oljo deb ichimda o'yladim. O chaqlar ozodlikdan xeyli burun bo'lib, sen ko'rgan heliqi qaynoq baza bor. U yerda aran 10 nechilar oila bor edi. Turmushimiz bakli tas, ocharchilik, baglarning zulmini yetkicha tatgan edik. Kunda bir tishlam zag'irga shukr deb yuratdik. Dehqonlar o'zining etizidan chiqqan ochliqimi ega bo'lanmaydi. Shu kunlarda birdan bir qo'rsoq to'ydirdigan ish mush qabrdan chiqqan boyliqni boylag'i setish edi. Dadammo ochliqning azobiga bizning zorimizga chidamay, bir necha qitim qumliqqa kirib, oz to'la narsa ep chiqib, bir ajnabiga sotdi. Dadamning deyishicha, ajnabi dadam ichiqqan eski qochlarni ko'rib, bakli xush bo'lib ketibdi ekan. Hamcho uningga bir necha kumush tangimi beribdi ekan. O vaqtlarda bizning beshimiz ko'kka yetgan balam. Bo'libmi, onam hammadan baxush bo'lgan edi. Bovay chinisidagi sovib qolgan choyni bir o'tlib etib, yana so'z boshladi. Shu nechital kumush tanga kunimizga bir mazgil to'qchilikni ato qilgan. Ammo tugamaydigan nima bor deysan? Turmushimiz bara-bara yana iziga tushib qoldi. Yana shu qo'rsoqning g'imini qilishga boshladik. Bir kuni dadam uyga shunda xushal kirdi. Hammamizni chaqirib, maslahatlashadigan ish borlig'ini aytdi. Uning deyishicha, ajnabilar dadamga nurg'un pul beradiganligini, qumliqdagi qabrga, ya'ni kiroranga boshlab berishni o'tinibdi. Kirmay nima amal bor deysan? Och o'lgandan bir tavakkul qilib kirib beqish kerakda. Dadam o'zi yolg'iz kirmoqchi bo'ldi. Men akam Ömer bilan maslahatlashib, bilib berib, ko'rib beqishni deyishib, dadamga o'tindim.